mavzuyimiz toʻplam va tasnif. Bu mavzu biz uchun yangilik emas. Chunki biz ona tili darsimizda morfologiya boʻlimi haqida gaplashganmiz. Ularni soʻz turkumlari bilan bevosita bogʻlab oʻtamiz. Shuning uchun ham birinchi topshiriqni sizlarni oʻzingizdan boshlaymiz. Demak, topshiriq quyidagicha. Har uchala qator lingvistika, tilshunoslik hamda lisonshunoslik guruh aʼzolari sizga berilgan quyidagi tasvirlar asosida matn tuzasiz. Matn tuzayotgan jarayonda matn tuzish qoidalariga amal qilamiz. Birinchi guruhimizga keksalar fazilati hayotimiz ziynati. Demak, tasvirdagi keksa va yosh ikki avlod uchrashuvi bo'yicha fikrlarimizni bayon etamiz. Ikkinchi guruh, ya'ni lisonshunoslik guruhi a'zolari esa ko'hna va qadimiy navqiron shahrimiz Andijon va Andijon viloyatimiz haqidagi fikrlarimizni bayon etamiz. Uchinchi guruhimiz esa bizning ona shahrimiz, ota yurtimiz O'zbekiston haqida fikrlarimizni bayon etamiz. Birinchi lingvistika guruhining fikrlarini eshitdik. Buning uchun rahmat. Endi navbatni lisonshunoslik guruhiga beramiz. Marhamat, avval sarlavha hamda fikrlarimizni davom ettirib ketamiz. Bittadan gap. Sarlavha, mening Andijonim. Ota yurtim Andijon, mening jonim. Bugun gullayotgan vatan sen o'zingsan. Bobur bobom vatanisan Andijon. Men yashayotgan mamlakat Qo'rg'onbog'da sening bir bo'laging. Viloyatimizda qurilayotgan prezident maktabida o'qish mening niyatim. Babur suygan Andijonning sharafi